Maydalari ham bor. Assalomu alaykum. Sizdanmi aka? Qanchadan so'rayapsiz aka qo'chqorlar? 8dan. Kichkinalar 8 dan, semiz qo'chqorlar ekan. Bular qanchadan? Sori bu arasha. Arashan, Hisori, bunisi Arashan 15 milliondan a? Kami bor aka, bo'lishi qancha, qanchaga beramiz? Aytavering aka. Past bo'lsa siz gaplashamiz. 13 ustida gaplashamiz. Qayerda mol aka bu? To'ytepaning mollari. Yoshini aytib keting aka bular. Bu 2 yashar, bu 3 yashar. Qolganlarichi? Qolganlari 2 yashar. Sariq timday bu yoqqa burib yuboring, kallalarini ko'rsatib yuboring, ko'pchilikni qiziqtiradi aka urug'likka bu. Telefon nomeringizni ayting aka. 93lik 036 036 necha? 0436. Kelishtirib berasizmi axir aka qiziqqanlarga? ham bor. Uyda ham bor, a? Davom bormi aka? Davomi bor, a? Uyda bor. A? Chiroyli ekan aka mana shu qo'chqorlar. Urug'bop. Yoshlarni ko'rsatib yuboring aka. Bular 2 yashar endi. Bo'ldi, bo'ldi. Mana sarig'i ko'pchilikni qiziqtiradi aka. Bozoringizni bersin aka. Oq qo'chqorimiz ham rosa chiroyli qo'chqor ekan. Hisor o'xshaydi parodasi. Kimdan ekan akalar bu qo'chqor? Ey, bor telefon, iltimos. Iltimos ol telefonlar yo'q. Iltimos olma telefon. Mayli, sizni olmaymiz aka. Olma ishing. Sizni olmaymiz aka. Siz xavotir olmang. Savdo qilmayman. Kelsan kelsan. Siz sotuvchimi, oluvchimi aka? Oluvchiman. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Men sotuvchi bilan ishim bor aka. Qancha deyapsiz aka? Mana shunaqa videoga tushgisi kelmaydigan to'g'ri tushunamiz. Ha, to'g'ri aka, to'g'ri. Aka ayting, ma'lumotlaringizni ayting bularni. Qara, qara qurol emasman. Yoshi necha yosh aka bularni? Eshak. Parodasi aka Hisorim bular? Qanchadan so'rayapsiz aka? 13 million. Bo'lishi qancha aka? Bo'lishini aytavering. Qo'chqorlar zo'r ekan aka. 10 ni tagida bitadimi yo ustidami aka? 20 dan ustida ikkalasi. Telefon nomeringiz necha aka? Telefon nomerini ayting aka. 93lik 080 90 03. Bozoringizni bersin aka. Endi bo'ldimi savdo qilaylik. Bosing, bosing aka endi. O'zichalar. Assalomu alaykum. Qanchadan so'rayapsiz aka bu zo'r qo'chqorlarga? 10 milliondan? 16 million, ha? Arashan 10 oylik qo'zimi? Yoshlarni ko'rsatib yuboring aka. Qo'zi ekan hali. Juda dahshat, juda zo'r ekan, ha? Bulariga qanchadan so'rayapsiz? 12 milliondan. Nariga arashan ekan parodasi. 10 oylik. Qorasi ham hali qo'zimi? Zo'r ekan aka. Qayerda moli? To'ytepa. Davom bormi hali? Davom bormi? Topamizmi? Sotadigan narxingizni ham aytib qo'ying aka, telefon nomeringizni qo'yib o'tamiz. Yo'q. 100 yuzini bersak. 1200 dollar ustida. Telefon nomeringiz necha aka? 94 527 527 08 18. 08 18. Kerak bo'lsa ham topib berasiz aka. 90 dan oshadi ya bo'ylari. 1 metr chiqmaydi-yu, lekin 90 dan oshadi. Bozoringizni bersin. Navbatdagi semiz qo'chqorlarimiz. Ko'rsatib beraylik. Kimdan ekan qo'chqorlar bu? Yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum. Qanchadan so'rayapsiz aka? 9 million. Qancha boqilgan aka bular semiz ekan? 10 oy. Makkada boqilgan semiz qo'chqorlar. Puli qancha deyapsiz aka? 9 milliondan. Bo'lishi qancha? Aytavering aka. 8 pastda bitmaydimi? Telefon nomeringizni ayting aka. 95 005 87 84. Yoshlari qanaqa? O'zidan eshakka chiqyapti. Endi eshakka chiqyaptimi? Ha, bu zotga qo'ysa ham bo'laverar ekanda buni. Zotga ko'p uyda, zotga boshqasi qo'yish kerak. Topib berasizmi? Zotlar ichida bor uyda. Ular Adres qayerda aka? Uvak. qaysi kanal? Angren Arashan aka. Yana bitta nomer yozdim. Ayting nomer. 94 94lik 404 07 07 45. 45. Zotga ham, Ehsonga ham, yig'inlarga ham hammasi. Yo'q, topib berasiz aka. Ha, Ismingiz nima aka? Alisher. Alisher aka bo'ldi, aloqaga chiqadi aka. Abduqodir aka. Bo'ldi, Alisher aka, Abduqodir aka. Bozorlaringizni bersin aka, qo'chqorlar zo'r ekan lekin. Navbatdagi zotga bo'ladigan qo'chqorlarimiz. Kimdan ekan aka? Assalomu alaykum. Qandaysiz? Yaxshimisiz? Bitta syomka qilib aka qo'chqorlaringizni. Ma'lumotini aytaverasiz aka. Ular sariq 14 dan kam bor. 13 dan kam bor. 14 milliondan kami bor ekan. Uchalasini. Qoralar qanchadan dedingiz? Ular 13 dan kam bor. 13 dan kami bor a. Yoshlari aka bular 4 tish, 2 tish. 2 tish 4 tish. a. Bo'ylari 95 sm atrof chiqib qoladi. 5 plus. 95 plus. Adres qayerda aka? Adres Olmaliq. Olmaliq shahar. Kerak bo'lsa yana topib beramizmi aka davomini? Ha, davom. Zotga qanday tavsiya qilasizmi zotga? Urug'da o'zi. Urug'qa bular. Semirib ketib unaqa holatda emas, tayyor sportivniy holatda. Bo'ldi. Yurgan holatmi aka bular? Yurgan holat. Tuyoqlari ham yaxshi ekan. O'sib ketmagan. Oladi, buni zotga qo'yib yuboraveradi, to'g'rimi? Telefon nomeri aytib yuborasiz. 94 94 924 924 02 92. 02 92. Ismingiz nima aka? Ro'za. Ro'zimurod. Ro'zimurod aka. Bo'ldi. Bozoringizni bersin. Charchamang aka. Qo'zilarimiz mana kirib kelyapti. Ena bola bo'lishi kerak, ena bolalar ekan. Bozor avjida. Bundan mayda qo'ylar, mayda qo'zilar. Qancha bu qo'ylarimiz? Qo'chqorlarmi? 8,5 kami bor a? Bo'lishi qancha bularni? O'tib beramiz aka. 7 ni tagida bitadimi bular? Bitadi. Ko'pmi hali? Mana shu to'rttalasi. To'rttalasi. Qayerda moli? Serka qilib. Serka qirildi. Ya semiz qo'chqorlar ekan. Aka, ko'zingizga chiqarasizmi? Ha aka. Davom bormi bularga yana? Davomi bormi yo bor shumi? Yo'q, yo'q, yermak, boboyadan yermak qilaman. Bo'ldi, bo'ldi. Qanchadan beramiz aka? Bo'lishini aytavering. Qanchadan bo'lsa berib yuboramiz. Bozor biladi endi. Bozor biladi-ya. Qancha qildi? Bermaganingiz nima bo'ldi? 6,5 7dan 7 qildi. Ha, Bozorda uyda qo'qonchimayga yemda turgan qo'chqorlarim maka yeganda boqadi. Qancha payt yemladingiz aka bular? 8 oy yemladi. 8 oy yemda turgan qo'chqorlar. Telefon nomeringizni ayting. Nima uchun endi? Aloqaga chiqadi agar sizdan olmoqchi bo'lganlar. Bozorda sotilsa yaxshi, sotilmasa aloqaga chiqadi. Kerak bo'lsa semiz qo'chqorlar, Qo'y kerak bo'lsa sizga. Qo'y kerak bo'lsa telefon qiladi sizga klientlar so'raydi. Yo sotilib ketadi deysizmi bozorda? Ha, mayli mana. Shunaqa endi ko'pchilik telefon bergisi kelmaydi, nomerlarni aytgisi kelmaydi. To'g'ri tushunamiz. Qo'chqorim bular hammasi. O'zi qo'chqorlar mana. Necha oylik bular? O'tgan yilgi, bu yilgi qo'zi qo'chqorlar. Puli qanchadan? Puli oltitasi 6 milliondan deyapti, 5,5. 5,5 dan 6 milliongacha. Qayerda mol ekan aka? Ohangaron shaharida mollari. Kerak bo'lsa yana topib bera olasizmi aka? Sifatli qo'zilar ekan. Telefon nomeri necha aka? 99lik 939 48 88. YouTube'ga qo'yasizmi buni? Ha, YouTube'ga qo'yamiz. Angren Arashan. Qaysi birini savdosi bo'lyapti aka? Mana bu tomon to'rttasinikimi? Ha, bitta katta. Qancha qilyapsiz aka oluvchi? 5 million 100 mingdan siylab. 5 million 100 mingdan. Savdosi bo'lyapti. Bo'ldimi, sotildimi? Qaysi biri aka? Ko'rsatib o'ting. 100 ming kam 5 millionda 1 2 3 4 4 million 900 dan sotildimi shunda? 4 million 900 dan hozir qo'chqorlarimiz to'rttasi sotildi. Kattalari. Telefon qilaverasizlar, arzon qilib beradi. Bular ham semiz qo'chqorlar ekan. Qanchadan deyapsiz qo'chqorlarni? 8 milliondan kami bor. Qancha payt yemda turdi bular? Mana meniki emas. Aha. Quroq turgan bo'lishi kerak. Qancha? 5 oydan oshiqroq turgan bo'lishi kerak. Bunisichi? Bunisi 4 oy atrofi. Bozor qancha qilyapti? Yaxshi ketyapti. Jazoni yopishgan yo'q. Yopishmadi hali. Qancha bo'lsa beramiz aka? San bozor qilganini beraveramiz, kelishamiz. Shumi qo'chqor yo yana bormi qo'chqorlaringizdan mollardan? Ayting, nomeringizni ayting. 20 ta qo'chqor. 94lik 938 938 8708. 8708. Sizmizmi? Adham. Adham. Qayerda mollar aka? Dukentniki 20 tadan oshiq bor, kerak bo'lsa yana topib berar ekan. Mana shunaqa semiz sifatli qo'chqorlar. Hammasi shunaqami? Shunaqa hammasi. Haqiqat to'y marosim hammasiga yaraydigan kalla qoshi joyida. Ha, zotga ham o'zini qiziquvchisi zotga ham qo'yaveradi. Bo'ylari 80-85 chiqib qoladi-ya. 80-85 oralig'i. Bozoringizni bersin aka, charchamang. Angren Arashan. Angren Arashan. Arashan. Angrenda? Yana bola. Bolasi nima ekan? Bor, bor. YouTube, Instagram. YouTube'da ham bor, Instagramda ham bor. Nechinchi bolasi aka? Uchinchi bolasi. Uchinchi tug'ish. Bolasi necha oylik? 3,5 to'g'ri qoldi. Fevralda tug'ilgan. 3,5 4 oylik. Qancha so'rayapsiz? 10 million. Bozor qancha qildi? 7 qilyapti. Bermadingizmi 7 ga? Qo'chqorin bolasi? Bolasi sifatli ekan, zo'r ekan. Onasi ham yaxshi. Kichkina qo'y emas, bo'ylari 85 lar chiqib qoladi ya, 80 oshiq bo'ylari. Necha yashar bu endi? Tish to'ldirmadimi hali? Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi. 6 tish, 8 tishga to'g'ri kelyapti yosh. Uch tish bor. Yosh ekan hali. Bemalol bola olsa bo'laveradi yana. Telefon nomeringizni ayting. Yo'q, sotilib ketadi. Sotilib ketadi ya. Davom bormi buni? Bozoringizni bersin. Charchamang. Navbatdagi mana barra qo'zichalardan qancha so'rayapsiz qo'zichalarga? 3,5dan so'raman aka, 57 bozor. Bir joy. Qancha qilyapti bir joyga? 57. 5 700 000 so'm. Bermayapsiz a? Necha oylik qo'zilar? 3 oydan o'tgan. 3 oydan o'tgan qo'zilar 5 700 ga berilyapti. Yana bolam bular, assalomu alaykum. Qanchadan so'rayapsiz yana bola? 7dan so'rayapman. Qaysi biri qisir? 7 milliondan so'rayapsiz. Bozor qancha qilyapti? Bermaganingiz qancha bo'ldi? Bola 5,5. 5,5dan mana bermayapti ekan. Bozor 5,5 qilyapti ekan. Bolalari qo'chqormi, sog'liqmi? Rus qo'chqor arisi. Ha, byudjetli variantlardan o'zim olib boqib semirtirib olaman deganlarga zo'r variant. Telefon nomer qo'yamizmi aka? Sotilib ketadi ya. Bozoringizni bersin. Navbatdagi semiz qo'chqorlarimiz. Bahaybat qo'chqorlar ekan, bozor oldi qo'chqorlari o'xshaydi bular. Sal bu tomonga burib yuboring aka. Ko'rsak qo'chqorlarni. Qanchadan so'rayapsiz aka? Assalomu alaykum. 1 million. 11 milliondan. Yoshlari qancha ekan bularni? 3 yoshar. Yemda qancha turdi? Qancha turdi yemda bular? 3 oy. 3 oy yemda turgan semiz qo'chqorlarimiz. Savdo qancha bo'lyapti? Bo'lishini aytavering aka. 9 milliondan savdo qilyapti ekan, lekin semiz ekan. Bo'ylari ham ancha baland. Oldi. Ha, savdosi bu yoqda bo'lyaptimi? 26 millionga chiqdi hozir. Qaysi biri 26 millionga chiqdi? 26 millionga uchalasi chiqibdi, mana berilmayapti. Go'shtga ham, zotga ham, Zotga zo'rda. qo'yga qo'shishga ham uyaltirmaydigan qo'chqorlar. Telefon nomeringizni ayting aka. 94lik. 94lik 827 827 72 20. 72 20. Dehqonchilik. Dehqonchiligi. Qancha bo'lsa berasiz? Gaplashyapti, savdo bo'lyapti. Savdosi bo'lyapti. Bozoringizni bersin aka. Qanchadan so'rayapsiz qo'chqorlarga? 7 milliondan. Ha, bularni kattaligini solishtirib ko'rishingiz mumkin. Bu ham kichkina qo'chqor emas lekin. Bolasi nima buni? Bolasi erkak. Bolasi qo'chqor. Nechinchi tug'ish? 3-chi bolasi. Qancha so'rayapsiz? 15 million kami bor. Bozor qancha qildi? 10 qilyapti. Telefon nomerini ayting. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 033 necha? 32 70. Necha oylik bolasi? 4-5 oylik bolasi ham chiroylikgina ekan. Yaxshi boqqan ekan bolasini ham. Bozoringizni bersin. Semiz qo'chqorlar mana bozorga endi kirib keldi o'xshaydi bular. Juda semiz ekan. Qanday ko'rinyapti kadrda bilmayman, lekin qo'chqorlarimiz zo'r ekan. Assalomu alaykum. Yarimchi. Bellari uzun. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Va alaykum assalom. Ma'lumotlar aytib o'ting aka qo'chqorlarnikini. 15 milliondan 15 dan kami bor. Yoshlari qanaqa? 3 yashar. Bo'ylari 1 metr atrofida ya bular. Qo'chqorlar ham zo'r ekan. Bozor qancha qilyapti? 12 dan ikkitasini. Qaysini ikkitasini? Sariq bilan buni qildi. Sariq bilan qashqani ya. Telefon nomeri ayting. 5 deyapsiz. 97lik. 97lik 723 723 69 17. 69 17. Ismingiz nima? Zevdin. Kerak bo'lsa topib bera olasizmi yana shunaqalardan? Bozoringizni bersin. Qancha so'rayapsiz qo'chqorga? Semiz qo'chqor. Yoshmi? 2 tish bo'libdi qo'chqor. 8 million kami bor. Go'shtga ekan bu, zotga tavsiya qilinmaydi. Qo'chqorlar bari boshqacha ekan, mana semiz katta bozor oldi qo'chqorlaridan birlari. Charchamaydi. Ha, rahmat. Qancha so'rayapsiz qo'chqorga? 6 million. Bozor qancha qildi? Bermaganingiz. Qancha? 5 million 400 ga mana navbatdagi qo'chqorimiz beriladi. Semiz ekan. To'y marosimlarga ham juda zo'r yaraydi. Bozoringizni bersin aka, charchamang. O'zini aytyapti aka. Navbatdagi semiz sifatli qo'chqorlarimiz. Qanchadan so'rayapsiz qo'chqorlarni? Siz narx aytyapsiz, qanchadan? 8 milliondan 9 milliongacha holatiga qarab kelishamiz. Erta egalari narxlarini. Yoshlari qanaqa aka? Tish buzmagani bor, endi tish buzayotgani bor, hammasi yo'q. Ko'zidan eshakka o'tayotgan yoshlar. Mana bunisi ham rosa chiroyli qo'chqor ekan. Sifatlari, junlari. Kalla boshlarini ham ko'rsatib qo'ying aka. Mana tishi, mana. Hali qo'zi tish. Hali u tish buzyapti endi. Mana ham endi buzyapti mana. Endi tish buzyapti. Yosh qo'zilar ekan. Mana bu ham tish buzmagan. Bu ham endi buzyapti. Mana bu ham tish buzmagan. Zo'r, zo'r. Ammo astoydil boqilgan ekan. Qancha turdi aka bular yemda? Bular o'sha ko'p turgani yo'q. Yeb yurib yegan, hali boqsa bo'ladi. Dalshi boqsa bo'ladi, hali to'lib qolmagan, a? Bo'ldi. Sportivniy holatda turibdi ekan qo'chqorlarimiz. Qanchadan bo'lsa beramiz aka? Narxi bozor. Savdo qilganga kelishib beramiz. Davom bormi? Yana topib bera olasizmi shunaqa sifatli qo'chqorlardan? Telefon nomeringizni ayting. 90lik 996 05 92. Ismingiz nima aka? Zafar aka. Oldini bo'ylari 90 dan ham oshadi, lekin mana shu eng baland qo'chqor ekan, bo'ylari 90 santimetrdan oshadi. Mana shuni alohida o'zini burib yuboring, alohida ko'rsatak. Rangi boshi chiroyli ekan. Qo'yga qo'shadiganlarga ham bunaqa dumbador qo'chqorlarga qiziqishlar bor, qiziquvchilar. Bozoringizni bersin aka, charchamang. Navbatdagi mana semiz qo'chqorimiz qancha so'rayapsiz aka? Semiz ekan lekin rosa. Qancha payt boqdingiz buni? 2 oy. Qancha qilyapti bozor? 6 million 200 ga berilmayapti. 8 million kami bor. Bozoringizni bersin aka, charchamang. Navbatdagi qo'chqorlarimiz. Bular ham yoshlari qo'ziga o'xshayapti. Kimdan ekan qo'chqorlar aka? 7,5 milliondan. Qo'zimi bular? Qolganlarichi? Endi tish buzganmi? Juda yoshga o'xshayapti ko'rinishdan. Bo'ylari 85-90 oralig'ida chiqib qoladi. Qanchadan beramiz aka bular? Bozor qancha qilyapti? Charchamayapsizmi? Orasida bitta sot. Bu sotildimi aka bunisi? Qanchaga sotildi? 6 million 200 mingga baraka bo'ldi. Orasida eng kichkinasi ekan bu. Yaxshi qo'zilar ekan lekin. Hali semirib ketmagan, dalshi boqsa ursa ham bo'laveradi, so'ysa ham bo'ladi, boqsa ham bo'ladi. 6 million 600 ga berilmagan mana shu qo'chqorimiz. Telefon nomer qo'yamizmi aka? Sotib ketaman. Sotib ketasiz. Kerak bo'lsa topasizmi yana? Topib bera olasizmi shunaqalardan? Yo'q, faqat o'quvda Sizniki o'zingizniki. Bo'ldi. Bozoringizni bersin aka. Qisir qo'ylarmi? Boladan ajragan bular? Ha, hali tug'magan. Yoshlari qanaqa bularda? O'tgan yilgimi, bu yilgimi bular? Qanchadan sotamiz? Qanchadan so'rayapsiz? 4 milliondan. Yana bolaga puli yetmagan odamlarga mana shular ham zo'r variant ekan. 3-4 oy boqib bularni bemalol yaxshi qo'chqorib, qochirtirib, zo'r-zo'r bolalarni olsa bo'ladi. Byudjetli variantlar. 3 tagidami yo tepasidami? Bermaganingiz qancha bo'ldi? 3 million 200 dan bermadingiz. Qo'shsa berib yuborasiz. Faqat shumi yo yana bormi mana shunaqa variantlardan? Faqat shu. Bozoringizni bersin aka, charchamang. Qanchadan so'rayapsiz qo'zi qo'chqorlarga? Qaysi biri qanchadan? 4,5 ga 3,5 so'ralyapti. Nargischi? 3,5 dan. Qo'chqorim bular? Ha, Bozor nima qilyapti? Qanchaga bermadingiz? Qanchadan so'rayapti? 3 million 600 kattasi, kichkinalarini 2 million 600 dan bermabdi. Necha oylik bular? 2-3 oylik bormi? Bozoringizni bersin. Assalomu alaykum. Ketdingmi? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Sizdanmi aka? Ayting aka ma'lumotlarni. Qo'chqorlar lekin semirganidan semiribdi. Bearmon boqilgan qo'chqorlar ekan. 8 milliondan a? Zo'r semiribdi ya lekin. Bo'ylari ham 90 dan oshib qoladi ya bo'ylari. To'y tomosha aqiqalarga zo'r variant. Bozor qancha qildi aka bermaganingiz? Bozor 6dan qildi. 6 dan qildi. Shunaqa variantlardan kerak bo'lsa yana bemalol topib berasiz. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 90lik 925 925 99 89. 99 89. Bozoringizni bersin, charchamang. Assalomu alaykum. Qanchadan so'rayapsiz? Qo'zi qo'chqorlar 5 milliondan kami bor. 6-7 oylik bormi bular? Bo'ylari 70 sm atrofi chiqib qoladi. Hop, boqaman, yemlayman deganlarga ham tayyor variant. Kichkina qo'zidan ko'ra men o'tgan yilgi yemlashga juda zo'r variant. Kerak bo'lsa top berasizmi bulardan yo borishimi? Top berasiz. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 254 0040. Nechi? 0040. 0040. Nima deysiz aka, mana hozir kichkina qo'zilarimiz bor-u, 3 oylik, 2 oylik, 4 oylik. Ulardan ko'ra ozgina pul qo'shib mana shularni tayyor yemga tashlasa ham bo'laveradi, to'g'rimi aka? Puldan yutadi-ya. Yemga tashlaydiganda bu. Ha, mana tayyor bo'yi o'sishini kutib o'tirmaysizlar. Zo'r variantlar ekan. Kalla boshlari ham yaxshi. Burunlari oqmagan. 5 dan so'rayapman, 3 Bozoringizni bersin aka, charchamang. 5 dan kami bor aka. Angren arashadi. Bitta mol yo'qotganman. Qo'yib beramiz. Navbatdagi qo'zilarimiz necha oylik aka bu qo'zilar? Ma'lumotlarni 5-6 oylik atrofi. Qayerda qo'zilar? Ohangaron. Ohangaron. Sifati yaxshi ekan aka qo'zilar. Zo'r, ha, yeb-ichlari yaxshi. Yeb-ichishlarga javob. Javob. Nechta soni aka? 16 ta. Soni 16 ta. Sotdingizmi aka? Ha, sotdik. Qanchadan sotdingiz? Sotgansiz. 36, 37, 3,5 qilib sotdik. 3,5 dan 3700 gacha. Bular qanchadan so'rayapsiz aka? 4 dan deymizmi aka bularni? Bulardan so'rayapmiz, kelishadigan joyi bor. Bir joyiga qanchaga berasiz aka? 3,5 ga o'tib berasizmi? 3lar atrofida bitadimi yo'qmi aka? Qo'shib beradi. 3,5 ga qo'shib beradi bir joyga. Telefon nomeri ayting aka. 95 95lik 874 874 00 00 09. 09. Kerak bo'lsa ham topib beramizmi? Ha, topib Soni beramiz. cheklanganmi yo'qmi aka? Cheklanmagan. Son cheklanmagan miqdorda sifatli qo'zilar mana. Bularchi aka? Bularga 5,5 dan so'radi. Sizdanmi bular ham? Mendan, ha. Bularga 5,5. 5,5 sutdan chiqqan, onasidan ajragan qo'zi qo'chqorchalar. Akamizga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Cheklanmagan miqdorda topib beraman. Yana kelishtirasizmi agar optim oladiganlar bo'lsa? Sifatli ekan lekin. O'ta zo'r, ha. Kelishtirib berasiz aka. Ha, kelishtirib beramiz. Tanlab olsa, tanlab olganiga plyus-minus qilaveramiz. Endi plyus minus qilmaysiz aka, hammasi bir xil ekan-ku aka. Kimga qanaqasi yoqadi, chiroyli narxlarda qilib berasiz. Bozoringizni bersin. Mana jingalak kichkina qo'zichalarimiz, hali pullari yengil. Qanchadan bular? 3 million 200 dan. Sotilishichi? Sotilishi 3. Urg'ochi, qo'chqor nima bular? 6 tasi qo'chqor, 4 tasi urg'ochi. 6 ta Urg'ochilarni 3 milliondan so'rayapmiz. Qo'chqorlarni 3 million 200 dan kami bor, kelishtirib. Sotilayotgani qanchadan bo'lyapti? Beradiganingizni aytaverasiz. Beradiganimiz qo'chqorlarni 3 milliondan beramiz. 3 milliondan ha? Qo'chilar 20. Soni bormi, yana kerak bo'lsa topib bera olamizmi bulardan? Albatta, xudo xohlasa topib beramiz. Telefon nomerini aytish. 93lik 93lik 573 573 14 74. 14 74. Aloqaga chiqaverasizlar, son cheklanmagan miqdorda topib beraman deyapti. Ha, bu yotganlar kimdan bular? Ha, sotildi aka. Qanchadan sotildi? To'rtdan sotildi. 4 milliondan bular. Boshlari chiroyli, hammasi qo'shildi. 4 milliondan sotildi. Shunaqasidan qiziqqanlarga ham topib beramizmi? Xohlasa topib beramiz aka, yana bor. Bozoringizni bersin. Qo'zilar, ena bolalar. Nechtasi ena bola aka? Assalomu alaykum. Bular qisirmi ikkitasi? Qisirlar qanchadan so'rayapsiz aka? Qo'zilarnichi? Qo'zilar 5 milliondan, qisir qo'ylar 5,5 milliondan kami bor. Qanchadan so'rayapsiz aka bularni? Ena bolami bunisi? Bunisichi qisirmi, bo'g'azmi? Bun og'riq ekan, puli yengil. Nechinchi bolasi? Irg'ochimi, qo'chqormi? Qo'chqor ekan bolasi. Puli yengil variant qidirganlar uchun. Qancha puli yengili? Bu qaysining bolasi? Qashqani? Onasini lekin emib bitiribmiz. Vaqt qo'shib bering. Qaysi bir savdo bo'lyapti? Irg'och qo'zimiz savdo bo'lyapti. Astagi bo'ladimi? Qancha qilyapsiz aka? 2 million 250. Sotuvchi qancha deyapti? 350 bering deb 100 mingga topshyapti. 2 million 350 ber deyapti. Oluvchi 2 million 250 so'rayapti. Irg'och qo'ziga. Bersang ana ket. Narxini senga yozib berib ketganmi? Narxini yozib berib ketganmi? Bering, bering, 100 mingga qaramang. Ber aka. Bering. Yo'q, Bering. Astagi bor ekanmi? Yo'q, kelishtirib berdi, bu nimani so'rayapti? Yaxshi so'rayapti. Bular qaysi so'rayapsan? Qanchaga? 2 million 250. Berdingmi? Kimdan ekan bular? Sizlardan? O'zingdanmi? Qanchadan bular? 6 milliondan qo'zi qo'chqorlar. Yemga tashisa ham bo'laveradi, dalshi dalaga chiqazib yuborsa ham bo'ylari o'sadigan variantlar. Qanchadan berasan bularni? Qanchadan so'rayapsiz aka? Ular qo'chqormi? Sovliq. Qisir semiz sovliqlar ekan bular. Qanchadan mana bu kattasiga qancha so'rayapsiz? 6,5 5,5 milliondan. Bozor qancha qilyapti bermaganingiz? Qancha? 5 million 800. Semiz boqibsiz lekin aka. Qaysi bo'g'az? Bu bo'g'azmi bu? Necha oylik bo'g'az? Yana bormi shunaqalardan? Bor. Telefon nomeri ayting. Nomer topmaymiz. Zarur. Ha, zarurlarini olib chiqib sotdingiz. Bozoringizni bersin aka, charchamang. Buni bunisi qo'chqor bo'lmaydi. Qanchadan so'rayapsiz qo'chqorlarga? Qo'chqor. Mana. Ishdan oy mana ishdan sotyapti. O'zi tullaydigan variantdan ekan bu. Ikkita qo'chqor. Qanchadan? 6 million? Qo'zimi bular hali? Qo'ymi bular? Yaxshi sifatli qo'ylar ekan. Nechtadan tug'gan? Ikkita uchtadan tug'gan. Qisirmi hozir bular boladan ajragan? Qo'chqor oralab yurgan. Qancha bermaganingiz qancha bo'ldi? To'rttasini 20 millionga berilmadi ya. Qo'shganga beraveramizmi? Bormi davomi yana bunaqalardan? Telefon nomeri ayting. 95lik. 95lik 126 0706. 0706. Ismingiz nima? Azizbek akaga aloqaga chiqaverasizlar. Soni bor ekan, davomi yana topib beraman deyapsiz. Sifatli ekan, bo'ylari sal pastroq, bo'ylari 70-75 oralig'i, lekin o'zlari qullaydigan variantlardan katta-katta yaxshi qo'chqorlar qo'shilsa, bolani yaxshi beradi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qanchadan so'rayapsiz? 3,5 so'rayapsiz qo'ydi. Qo'chqorim hammasi? 3ta qo'chqor, 4ta urg'ochi. 3ta qo'chqor, 4ta urg'och. 3-4 oyliklar atrofida. Shunaqa. Bermaganingiz qancha bo'ldi? Qancha bo'lsa beramiz? 3 milliondan qilyapti, qo'shsa beramiz. 3 million ustida gaplashamiz. Soni bormi yana buni? Soni bor yana xudo xolasa. Telefon nomeri ayting. Yo'q, uni aytmayman. Aytmaysiz. Zarilarni olib chiqib sotasizmi faqat? Bozorda sotadi. Telefondan bersa uydan olib chiqib. Ha, bu yana bo'ladimi bular? Bular sotilmaydi. Oldik buni. Oldingizmi bular? Ha. Qanchadan oldingiz aka? 1 600 dan oldik. Qisirmi ular hammasi? Qisir, ha. Bularga 3,5 million. Bozor qanchadan qildi? Assalomu alaykum. Bozor 3dan erkakdan sal balandroq. 2,5dan qilgani ham bo'lmadimi? 2,5dan Bunaqalardan bo'lyapti. Bozorda endi so'rayveradi. Qizil, qizilda. Bari qo'chqormi? Qo'chqor 4 ta. Mana bularni o'zlari olib 3 million 600 dan qisir qo'ylar. Boladan ajragan qo'ylar. Boladan ajragan ha. O'sha qilmaylik shuni keyin ishni qilaverasiz. Navbatdagi katta-katta qo'chqorlarimiz bo'ylari kattasiniki 1 metrdan 1 metrdan ham oshadi-ya. Qani bunday qilib turing, bunisini ko'rsak. Yoshlari qanaqa? Bu 6 yosh, qolgan 4 yosh. 6 yashar, 4 yosh. Qolganlari 4 yashardan. Kalla boshlarini ham ko'rsatib qo'ying aka. Mana o'zi tullaydigan variantdan ekan-a bu. Qayerda toza hisoriq, oyoqlari baquvvat, вообще zo'r qo'chqorlar ekan. Sarig'ini ham ko'rsatib qo'ying. Eng kattasi mana sarig'i ekan. Holati o'rta holatda ekan-a. Qayerda mol aka? Buni qayerdan topsak bo'ladi? Qorabog' Qotog'onda mollari urug'likka ham juda zo'r bo'ladigan variantlar. Yemda turganmi bular aka yo yurib turganmi, dalani molimi? Ozgina bemalol dalaga chiqib ketadi. Qo'yga qo'shaversa bo'ladi. Bo'yni lekin mana 1 metrdan oshiq ekan. Bunaqalardan bormi yana yo bori shumi? Bor yana, topib beramiz. Telefon nomeri ayting. Yoshi katta ekan. Ayting telefon nomeri. 94lik 94lik 988 988 02 78. 02 78. Qanchadan so'rayapsiz bularni endi? 20dan. 20dan. Bozor qancha qilyapti? Bermaganingiz qancha bo'ldi? Savdo bo'lyapti. Savdo bo'lyaptimi? Qo'ylar zo'r ekan lekin. O'zi tullaydigan variantdan. Oldi tomonidan tuyoqlari hammasi joyida. Juda zo'r ekan lekin. Bozoringizni bersin, aka. Rahmat.